Maketni berib yuboring. Mojito. Mayli ku faqat bitta qopdi-da. Menga berasiz-da? Maylimi, men birinchi keldim bu yoqqa. Erkakmisiz? Menga berib yuboring. Mayli. Ana qissachi birinchi men so'radi. Ana qisa baravar so'radik. Yo'g'i. Siz shunaqa zo'rmisiz? Siz erkakmisiz? Nimaga ayol kishi bilan talashyapsiz? Siz ham qiz bolasiz, pastroq tushing. Voy, berib yuboring, erkak bo'lasiz. Hozir berib yuboraman, ichib yurasan. Voy. Boshqa suv ichsanglar bo'lmaydimi? Yo'q. Bo'ldi. Namacha zaharsan? Siz past ekansiz. Voy. Bunaqa xotindan Xudoni o'zi asrasin. Taqdirni beshafqatligini qara-ya. Dunyoda shuncha qiz qolib, senga uylandim baribir. Ajab bo'pti. O'zi aytishadi-ku, yomon ko'rganing oldingga keladi deb. Battar bo'ling. Yo'g'i. O'zi nimaga keldingiz, obedda? O'sha mudhish kunni eslab, xotinimni xursand qilib ketay deb keldim. Men ham sizga syurprizim bor. Yo'g'i. Yuring. Ishqilib tinchlik bo'lsin de. Nima bolani boshlading yana? Nima bu? Siz ota bo'lasiz. Voyo! Rustam! He. Voy, ma! Yomondan ham yaxshi odam tug'ilar-kanda-ya. Shunaqa. Uy! Shakarsan, shakar! Vafodor